Silks набор i. Bugun обзор qilamiz. Silks набор. Ko'rinishlari juda ham chiroyli. Bu набор ichida o'zini умывалка si bor, yuz yuvadigan. Ertalab, kechqurun yuviladi. Yuzdagi пора larni kichraytirib, yuzni oppoq qilib beradi. Judayam yaxshi, sifati ham. Bu esa toner, yuzni namlantirib beradi. Har doim умывалка dan keyin обязательно toner ishlatish kerak. Undan tashqari bu namlantiruvchi krem. Buni faqat kechqurun ishlatamiz, qizlarjonlar. Namlantiruvchi kremlarning hammasi kechqurun ishlatiladi. Eslatib o'taman, ertalab umuman mumkin emas. Keyingisi esa bu сыворотка, makiyajga tayyorlab beradi yuzinglarni. Undan tashqari yuzinglarni oziqlantirib, namlantiradi. Kerakli vitaminlarni yuzinglarga beradi. Va eng asosiysi, qizlarjonlar, inson qariganda birinchi o'rinda ko'zini ostidagi ajinlar hisoblanadi. O'sha ajinlarga yo'qotadigan mana bunaqa ko'z ostiga surtiladigan kremlari mavjud va ko'zi tagidagi qorayishlarni, ko'karishlarni poyga yetkazib beradi. Bunisi esa bo'yin uchun surtiladigan krem. Odamni yoshini yuzidan tashqari bo'yni ham ko'rsatib beradi. O'sha uchun bo'yinga ham уход kerak, qizlarjonlar. Mana bunaqa bo'ladi bo'yin uchun. Ko'rib turganinglardek, mana shu набор.